Özün çöletimine varsan şiddet de uyuyor bu öğütse. Yoshqizcha ekanmi? Hazilni tushunmayapti. Hamma ekranga ursin-da 12 ta vena bor ekan. Do'stlar layk. Do'stlar layk. Tirlatib tashlaymiz ekranni. Ketdik. Gurung ketaveradi. Oting kim seni? Oting, isming kim seni? Tursing barmi deydi ma'a? Ha, uyatda yo'q desa. Называется мусульманином еще. Вай, блядь, я дивана. Ну, узбеки же мусульманы, правильно? Эй, зайбан, смеется, блин. Фу. Мерзко от него, мерзко. Я бина мега ске, уйнген, мега дин дарлашки. Эй, сам мусульман болсон, чу. Алло, узбек, мусульман болсон, уятын бар болш керек болчу ма, турсингді көрсет пай. Сені мумайын омега ске кете, онайын ске сені, дин дарлаштырма уйнге кете, онайын ауз ге. Дин дарлаштырбай. Kutağım mı? Cunu nime gel? Kenat? Assalamu aleyküm. Aleyküm salam. Çoda. Nime gel? Gel gerek basa. Gel. Nime gel bitti benimle. Bitti şart karzayım var. Koçu bürük sen canım. Sen 3 variant verdin kara. Yerekemin ansar. Biri bir kastan yol turu mu? Bir bir kastan yok. Ne aittim? Ya. Şunun ortasını alıp tastağın edin dursa. Hazır. Hazır. Yok. Sen ya hazır uşa videonu kursu demen. Üçüncü round kaçıp gitgelerindi. Men kaşını bitti durma adama gelmem. Bitti kaşını kelge olasan diyeyim ben. Leksi gelmem. Men kas alam degen yok bun. Men karoçu şaşımda dakansa alam deyip durdum. Düşündün mü? Sen ütkeni bir variantında şaş kelle alasın dedin dur. Takır alasın dedin. Men öze şaşımda akı oğam uşa. Мен алдында полностью алам деп турдым, дайындалып, тыныш. Дұрыс па? Қара, сочыны алып қойған болсаң, басқа шартым болса, қып берсең керек пе? Мен сөзі қылатын едім, өзім кетіп қалдым, ә деп. Анзор ертесі күні келді де, Ихсон шарт бердім. Осы Ихсонды амалға ашырды бітті. Өзбекке 50 доллар пұл таша берді. Анзор. Ерекен қарзы бар, а? Ерекен, менде бір қарзы бар, сені. 3-ке 1 үйткен мен сені, есіңде ме? Иә, есімде. Kanat, men o'zimni profilimdan kelgan paytim nasib bo'lsa bitta shartimni qilib berasan, qilib bermasang qo'ymayman. Tushuntira oldimmi? Davay, davay, qilib beraman. O'zing ehtiyot qil. Ko'nglingga olmaganmisan? Ha? Ko'nglingga olmadingmi? Jo, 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 ko'nglingga olmadim. Va sog'. Sen hokajon, bo'lmaydi o'ylaydi. Edablar, nechi so'ynayapti? Ya, xato bosh ukam o'zini. Nima gap? Turay buyunami gapsiz, gap qilmadi bular. Sardor aka chiqarmay turing aka. Yaxshi aylandi. Vaqtim bor. Men qonim og'riyapti. Yaxshi aylandi yuribsizmi aka, tinchmisiz? Uka bir marta yaxshilik qilganman ukajon, so'kishga majbur qilman, minnat qilishga ham majbur qilman. Yoqmayapsan hozir. Shuni basharangni ko'rsam ko'nglim aynayapti uka naroq o'yini. Tushunmaysan uka? Bormi Sardor aka? Yaxshi aylanib yuribsizmi shuni? Yo'q aka, vaqtim yo'q. Aylanib yaxshi, yaxshi aylanib yuribsan bilsam, yaxshi aylanib qolmayman. Yomon aylanayotgan bo'lsam, yomon aylanayapsan desang ham bo'lmaydi akajon. Yo'lingda yur. Bor, ishingni qil aka. Ey, qachon nastrin ham zo'r bo'lgan paytim gaplashamiz aka. O'z nastrin emas. Mayli, mayli aka, mayli. Mayli, tushunish kerak. O'zbekcha gaplashamiz. Mayli aka, sog' Qarami? Nima qilish kerak? Bu kutiga siqish kerak. Ketdi ona siqga qobil tinga. Yemay, namiga siqga qarami. Siqga boray. Kutinga siqga. Sardorbek qanday? Yaxshi-da. Ya, assalomu alaykum. Ey, joningiz sog'mi? Tinchmisizlar? Assalomu alaykum. Tinch aka. Yashang, baraka toping, dam olyapsizlarmi deyman, hayot sizlarniki, davri suryapsizlar. Aka, jon sog' bo'lsin, siz ham hasad qilyapsizlar deyman. Yo'q, biz hasad qilmaymiz, endi biz sizlarga muxlismiz. Har zamonda kirib, tomosha qilib, balet qiladigan odam. Nerdansiz bilan? Biz Moskvada, biz adashmasam, bir garlashib edik-ku biz. Man bir aziz qon siz bilan bir qarashib qo'yay dedim, qarasam siz chiqib qoldingiz. Jonim sog'mi, ha? Katta qiz bo'lyapsizmi? Mana siki, mana siz aytganda yurimiz. Ey, bilaman.
Sen zona gelsin aka, o'z nastrenim chatora xafa qilib qo'yaman aka. Ha, keyin gaplashamiz, ha? Salomat bo'lingiz. Sardor aka, assalomu alaykum. Nimaga so'g'iraman? Aka, tanimayapman siz aka, ishoning rostdan tanimayapman. Ko'zimga ishonmayapman, ishoning aka. Bitta patil bosamizmi aka? Akam bo'lasiz-ku. Joning sog' bo'lsin. Paxtani ham yomon qo'yargansan, ha? Bitta battle bosinglar aka. Qobil deysanmi? Ha? Qobil deysanmi? Yaxshi bo'lsin, shundanmi Qobildan? Bos. Yo, Qobil deysan. Libo shartinglar. Liboyni. Qo'y. Qalbingga o'zing. Nima bu video ko'rinib qolgan? Endi. Holat aytsam-a, aka. Qo'zib qo'yasan, keyin bilib chart beraman. Liboy shartdan o'ynayman mana. Liboydan. Ana bos. Bas. Bas. Chart, bas. Og'alar, bosbek. Qanday og'alar bo'lishi mumkin? Menga kelgan paytda efiringda bitta dona ham odam yo'q edi. Mana bu yerdagi odamlar senga o'tyapti. Endi o'zingdan zvezdani yasama. O'zingdan zvezdani yasama. Kecha ham kecha mil yarkini qochib ketding. Erkak bo'lish kerak. Nezil birinchi ko'r. Ha? Men bilan qochmading. Aynan seni kuzatib turgandim, sen qochding. Kimdan qochdim? Qochding, nagli. Kimdan qochdim? Ha, bitta jo'ramdan qochib ketding, yo. Voy. Oxirida bit turib qo'yadi. Sizlarga birovni orqasidan tirikchilik qilish yo'q-da. Bostek, og'alar. O'zlaringdan bir nat. Voy, o'zlaringdan zvezdani yasab, o. Sellar dahsallar. Sellarni dahsallar. Kasla qarab turing, kasini holatama, kasini holatama qarab turing. Oxirki ola holatama, oxirki ola. Biznes qilib tashlaysanmi keyin? Ha. Shefta tardo, shu gapimga. Bostiga og'ola. Tashladingmi? YouTube qo'yasanmi deyman-a? Ha, ishonaver, yutaman bu Aziz profilimi bu. Ya hola zammoz mana shu joyda 10 ming shot bo'lib ketadi, shunasan? Yetolmaysan ham, yugur. Yugurib yetolmaysan ham, shunasan? Mana ketdi, mana senga shot ko'rsatdim. Akalar hamma ekran 20 sekund tursin, aka, rahmat. Ye, brat, assalomu alaykum. Xalas, to'g'ri. Hamma ekranga ursin. 20 sekund hamma ekranga ursin. Bu qaysi adresga tushganini his qilmayapti bu bola. Bu vabshe hozir o'zini his qilmayapti. Prosta bosmaganlariz uchun bu o'zini kimdir o'ylayapti bu. Ketdi 100 talik. Tog'lar ketdi. Voy, tog'o joni sog' bo'lsin, Abbos akam. Men akam oz qoldi. Ispitaniyadan o'taylik, bitta shot ko'rsataylik. 20 sekund ham alayk bossin. Bu bizda hali yutmoqchi bo'lib kelyapti. Libo shartdan deb qo'ydi. Og'ziga beraman, qarab turing. Qanaqa shart bersinmi ko'rasizlar. O'zidan ketdi bu bola. Karol tog'o, o'zi bir tog'o joni sog' bo'lsin. Sik sohlovchilar lechkaga deydi. Ketay onangni sizga seni sikkandan ko'ra ish sikkanmas. Mungandan. Bora buyunamiga sizga. Amdi bolasiz. Ketdik o'g'illar. Hamma ekranga, hamma ekranga 2x. Tog'lar o'tdik. Bitta og'ziga berib tashlaydi emas bo'lar. Soqoldi. Nayna ami, qaromi so'kinma, senga so'kinmayapman u. Ammayni amiga sizga qaromi. Gandon, ammayni amiga sizga degan gapni tarixingda urug'ingda birov aytmagan. Men chiqarganman, meni gapim o'g'irlamagandan, kopiya qilma. Sen kimta, sen kimta sen? Sen kimsan? Men seni otingman. Nayna amiga, ichkama, liboy. Ba bir kun lopimdan chiqasanlar, ishonish, lopimdan chiqqaningda mana ko'rasanlar. Bo'lakin urib o'ldirasam. Shuni lopimdan chiqqan, joningga ishoning. Ko'rsatadi, va. O'zingdan ketaverma, o'zingdan, o'zlaringda bo'lish, sallaga bas, sallaga bas. Zotingga bas, ishonasanmi? Qayerdasan? Meni zotingga emas. Onangni oldida men nargi xonada, kir o'g'lim, ko'chada qotaq yuribsan, qotaq. Onangni oldida onang bilan yotibman mana xalatda. O'ting, ishon gapimga. O'lmasam, o'lmasam ko'rishamiz. San bilan aynan ko'rishamiz. O'ldi albatta. Salla o'zingni. Tanladiyapchi, bir kun yomoniga bir yomoniga uchraysanlarda ishon. Voy dod, mana shu onadan kelishlaring bormi? Ishon. Ishonaver, onadan kelishlaring bormi? Hozir onamiz o'g'ketding hozir. Pizde. Pizde qilamiz.
Belki mantıqman, lekin aniq bilaman, javob beraman. Og'alar, bosdik oxirgacha, bitta yutaylik-da. Harromini o'ldiramiz, og'alar. Nima qilasan? Azizga qo'shib o'ldiraman. Xotiningni yo'bir bo'laman men seni. Xotiningni yo'bir bo'laman. Xotiningni 8 yildan o'g'anman men seni. Xotiningni 8 yildan qizigini olganman. Tushunasanmi? Qiz chiqmagan xotining, qo'lim bilan olganman. O'tta barmog'im bilan xotining qizini olibdi. Qizligini olibdi men. Seni. Bildingmi? Qanday bo'ldi o'tgan gap? Oxirini bosamiz, og'a. Hozir onadan oxirini bitishaylik. Bitib beringlar bu ko't. Bu ko't qochadi bu ko't. Bu yutkizadi hozir, qochadi, qarab tur. Qochadi bu ko't. Oxirini bitiringlar, og'alar. Oxirini bitishadi, og'alar. Qanday bo'lay? Qochadi bu ko't. Ko't qochadi hozir ko't. Gap topa olmaysan, men shuni qisqaman. Ishon, kelak kerasanlar o'sha yerdan. Kelak kerasanlar. Tinga sikib yuboraman. Shu yotgan joyiga olib chiqib ketaman. Ko'rishamiz. Jo'nasam? Eshit shartimi? Birinchi barmog'im. Birinchi shart. Birinchi barmog'i nima? Ko'tingga tiqasa? Ha. Birinchi barmog'ing bilan o'tta barmog'ing bilan ko'tingni qizligini olasan. Birinchi shart. Ha. Ikkinchi shartim. Mana libo shartga deb keldingu, dakansa o'ynay. Bilan o'tta barmog'ing bilan ko'tingni qizligini olasan. Birinchi shart. Ha. Ha. Ikkinchi shartim. Mana libo shartga deb keldingu, dakansa o'ynaymiz. Ikkinchi shartim. Tashoq uyini bitta sharigini kesib tashlaysan, uzib tashlaysan. Uchinchi shartim. Shuni jala qo'toq uyini chiqarib, tagi bilan kesib tashlaysan. To'rtinchi variant yengilroq bo'ladi senga. Bitta qoshingni kalga olib tashlaysan. Mayli 5-inchi shartdan berib qo'yaman, prokrastni. Ko'chada Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q.